Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun propolis maslasi foydalari haqida qisqacha ma'lumot aytib o'taman. Propolis yog'i ichak kasalliklari, ichki kasalliklar, yazva, gastrit, pankreatit, hazmsizlik, желудка dagi muammolarni hammasi uchun beriladi. Undan tashqari foydalari juda yam ko'p. Yana foydasi tegadigan kasalliklar turi: женский kasalliklarda, endometrioz, giperplaziya, mioma, kistalarda tampon qilib qo'yilsa ham juda yam yaxshi результат beradi. Ya'ni матка dagi saratonga ham результат lari juda yam zo'r. Iste'mol qilinish tartibi: 1 choy qoshiqdan bir kunda uch mahal ovqatdan oldin iste'mol qilinadi ichakdagi muammolar uchun: yazvalar, ichak kolitlari, ichak saratonlari uchun. Tampon uchun bir mahal yotishdan oldin, ayollarda женский muammosi borlarda bir mahal tampon qilib qo'yiladi. Tibomed mahsuloti tabiiy, натуральный, toza mahsulot.